7 birinchi bo'lsa. Men sening ustozing, sen meni o'quvchimsan. Xo'sh, qanday tarjima qilishim kerak? 这不要 Men hozir VIP kartamni ishlatsam, bizga chegirmalar qilib berisharmikin so'rab ko'ring. 啊， Ha, hozir VIP kartangizni ishlatsangiz, unga qo'shimcha chegirmalar bilan sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu kartalaringiz orqali istalgan chegirmalarni qo'lga kiritishingiz mumkin. Hozir nima dedim? Xitoy tilida gapirdimmi? 乐天， Sizni saytingiz orqali onlayn narsalar sotib olsam bo'ladi deb eshitgandim. Buni qanday qilishni ko'rsata olasizmi? Avvalambor Lotte Duty Free dasturini yuklab olishingiz kerak. 件 Undan keyin xohlagan narsangizni sotib olishingiz mumkin bo'ladi. 和卖茶一样的东西。 Ha, juda oddiy ekan-u. Yo xudoyim, qayerdan xitoy tilini bilib oldim? 就在手机买就行了。 Rahmat. 谢谢。 Sog' bo'ling. 不客气。 Xitoy tili. Xo'sh, bu gal kimni uchratib qolarkan mana? Ha, aytgancha qo'ng'iroq bo'lgandi. Sizga necha marta qo'ng'iroq qilganimni bilasizmi? Bu axir Exodagi Kayku. Vah, siz bilan uchrashuvga chiqish biram qiyin ekanki. Uchrashuvga? Yigit va qiz birga ovqatlanishi uchrashuv deb nomlanadi. Qachon meni o'quvchingiz sifatida ko'rishdan to'xtaysiz? Ha, men seni o'qituvching, sen meni o'quvchimsan. Ketdik. Qornim ochib ketdi. 사랑하잖아 널 내 온맘이 정말 미친 듯이 뛰는 심장이 Loving you 나는 너밖에 안 보여 너 Senga o'xsharkan. 언제까지나 널 너만 Keling rasmga tushamiz. 너만 사랑하는 나를 봐줘 Kissing you 나는 온통 너야 너 Qo'y buni hidini qara. 그랬어 너란 말이 Lekin bu yaxshiroq. 두근대는 가슴 붉어진 표정 바래다 주는 게 자꾸만 이상한 상상이 Yomg'ir yog'yapti. Endi nima qilamiz? Soyaboning bormi? Yo'q edi. Ana u yerga borishimiz kerak. Balki soyabon olarmiz yoki yugurib borsakmikin. 나만 믿고 나만 사랑한다고 사랑하잖아 Qani, ketdik. 온맘이 정말 미친 듯이 뛰는 심장이 Loving you 나는 너밖에 안 보여 너 언제까지나 널 너만 보고 너만 사랑하는 나를 봐줘 Kissing you 나는 온통 너야 너 Katta rahmat. Yoqimli ishtaha. 아이고. U ovqatlanayotgan payti xuddi shahzodalarga o'xshaydi. Nima bo'ldi? Bunday joyga kelganimiz sizga yoqmadimi? 삐딱해졌어요? Ha, yo'q, bu juda ham mazali ovqat-ku. Juda mazali. Yana bir bor gamburger xitoycha nima bo'lardi? Xitoy tilida hanbobao. Demak, xitoy tilini unga o'zim o'rgatganman. O'qituvchi va o'quvchi bo'lsak, 계좌 사인. uchrashuv so'ngida bo'sa olmaymiz. 것 같군. Demak, Kay bilan ko'proq uchrashaman. Keyingi yil Xitoyga uchib ketaman. 우회관으로 Uchrashishimiz ancha qiyinlashadi. 아, Ha, Xitoymi? U yerga nega bormoqchisan? 가더라? Nima deganingiz? Xitoy tilini Xitoyda konsert bera olishim uchun o'rgangandim-ku. Boshidan maqsadim shu edi. Ha, aytgancha. Esimga tushdi. Ustoz. Sizni endi bunday chaqirmayman. Oramizda atigi 5 yil farq bor. 나고
do'st bo'lib olsak ham bo'ladi. 거 아닌가? Yo'q. Men sening ustozing, sen meni o'quvchimsan. 알았어. Ha, mayli. Negadir bu yoqmayapti menga. 오래 보고 싶. U bilan ko'proq uchrashkim kelyapti. Tezroq ye. Bu yerda nimadir bo'lyapti. Boramizmi? Qani ketdik. Kechirasiz? Raqsga tushamizmi? Yo'q, men raqsga tusha olmayman. Hammasi yaxshi. Endi sizga ustoz deb murojaat qilmayman. 안 부를래. Unda qanday murojaat qilasan? Sojin. 장난. Odamni kuldirmasang-chi. 나 장난. Hazillashayotganim yo'q. 아닌데. Yoqmayotgan bo'lsa, yechib tashla. 빼면 Agar yechsam nima bo'ladi? 선생님 제자. Boshqa o'quvching bo'lib qolishni xohlamayman. 설마 Nima? 끝까지 Senga nima his qilayotganimni sezmayapsanmi? 거예요? Ha, sezgandek bo'lyapman. Bo'ldi, tushundim deyapman-ku. 지금 말고 나중에. Bu rad javobi emas, to'g'rimi? Yo'q, unday emas. Agar hozir hammasi hozir shunchaki 나중 bu haqida keyin gaplashamiz, maylimi? 얘기할까? Men boshqa kuta olmayman. Shundoq ham juda ko'p kutdim. 또 지워도 love you love me love me love me love me baby love you Kay. love you Mana atigi ikkitasi qoldi. Kechirasan, biroz kech qolib ketdik. Yigitingni oldiga boraver, bor. Yigitimni oldiga? Bora qol, bor. Ana bu yerda kutib turibdi. Ey Xudoyim. Juda ham seni sog'indim. Bu axir Oktayyon-ku. 사랑하잖아 널 내 Oktayyon. 정말 미친 듯이
sizlar bilan Aydab guruhi bo'ldi. Dramalar davomi va yangi dramalarni ko'rish uchun biz bilan birga bo'ling. Telegram kanalimiz va saytimizga obuna bo'ling. 그분은 천사였던 uchrashguncha xayr. 분명해. 내 눈에 흙이 들어가기 전에 절대 안 돼. 이 뜬금없는 설정은 뭐지? 너 얼마나 더 당해야 네 주제를 알겠니? 옥태견 씨. 최 비서님, 기자회견 준비해 주세요. 저는 이분과 결혼하기 위해 제가 가진 모든 것을 포기할 생각입니다.